Salomizlar. Biz hozir yana bitta video olyapmiz. Hozir biz Robloxdamiz. Sizlar bilan baskim ketdi. Mana u Xavse, mana Abbosbek va Neymar meni do'stlarim. Hozir birgalikda o'ynayapmiz. Давай boshladik. Ketdik. Great School o'ynayapmiz o'yin nomi. Ketdik, bolalar. Bilsanglar kerak sizlar ham. Ha, menimcha mana yoqqa qo'yish kerak, ha, buni. Qo'yib turamiz bu yoqqa. Katta stulni olamiz. Yaxshi. Xabarga ovozlar Sizlar men ketdi. kirdim. Yo'q, уже ketdi, уже. Shu sakra bitta. Bosib turinglar, bolalar. Mana bu Xase xalaqit beryapti. Hamma kirdimi? O, mayli. Kirib ketib qoldi. Mayli, ketdik, bolalar. Let's go. Masala qayerga? Ha, Ha, tushib ketdi. men tushib Bittaga tushib ketdi. ketgan. Men ham. Ketdik. Ye, yaxshi, o'tyapman. Umid men sakramas biz ikkalamiz. Tushib ketdim men. Men chiqdim, bolalar. Xase kelyapti. Chili bir bola nimadir. E, mana basharasini o'zgartirsa bo'ladi. Ya. Ha, stop. Ketdik. Bolalar, zerikmayapsizlarmi? Ketdik. E, mana shu yer mazada, bolalar. Ha, juda xo'sh. Uy, chi. Tushib ketdim. Ye, shu yerdami? Neymar. Kutib turib. Keldim, Umid kel. Sen ham kelding. E, boshdan boshlandimi? Hadi. Ha? Ha. Ding, ding, ding. Ya, ulashmayapti. Ya. Ye, tushib ketding. Ezildim. Ye, boshdanmi? Ha, yo'q. Men ham ezildim. Olib kel. Ezildim. Ezildim. Abbosbek, keldingmi? Olib kel, o'tib beraman. Yulush, yulush. Ding, dang, uli, uli. Basharang to'g'irlab ol, bunaqada. Qiynalib o'ynab o'tirasanmi? Third person qo'ygan. Men keldim, o'tdim. Umid Yaxshi. tepadamisan sen? Ha, biz ana havoli joydamiz, o'tib bo'lganmiz, sen kelaver. Endi zinadan chiqamiz. Kira bu. Oh, tushib ketishim. Tushib Bundan urgich urishimiz. Bu Umid videoni. Hazillashamiz endi biz shunaqa bolalar. Hazilkash. Hammasi kunlar bilan.